Showbiz topshiruvning Shiratdagi chiqarilishini boshlaymiz. Men Fannur sizga Totar estradasining eng qaynar yangiliklarini hazırladim. Demak, ketdik. Tataristonning ot qozongan artisti, oltin tovush egasi Filuz Qohirov oilasida suyunishli xabar. Filuz Hamaning turmush yurtdoshi Elmira Lexus markali avtomobil egasi bo'ldi. Xush kelasing Shibarkay deb Instagram betine fotosuratini eng birinchilardan bo'lib jirishining xotini o'rnashtirdi. Filuz esa test drive qilib o'tasimiz kelgan edi. Bir yashaymiz bu yoqda dunyoda kinatdan olirg'a bo'ldik deb o'z emotsiyalari bilan bo'lishdi. Mashinaga zo'atilmasin, yo'llarda har vaqt yashil o'tlargina bo'lsin deyarmali. Qohirovlar oilasini chin ko'ngildan qutlaymiz. Jay yağmurlu bulu sababli biz de jirchilar da yağmurdan saqlanu için türlü usullar kullanamiz. Instagram sosyal şilterinde bu usullarni siz ko'ra alasız. Biz ise sizge eng optimallerini təqdim etamiz. Gulnaz Safarova ham Salovat Minnixanovdan sizge mina degan lifehack. Gulnaz salafan paket, Salovat hostaxonadagi maxsus shapochka bilan qo'llandirga kengash beradi. Alina Safiyolinaning Instagram akkauntuna kirsangiz, motor shashaklar bilan tushgan fotolar ko'ra olasiz. Ko'pdan tugul qo'ygan fotosi yigitlarning ko'zlarini qamashtirarday. Alina yarim shara gavdasin kunbog'ish shashaklari bilan qoplagan. Yigitlar tinchqina like qo'ya, mendan da like sen Alina. Qizlar sen bit yash, shibar bunday fotolar qo'yu senga ali kelishadi deb hisoblana. Alina, motor fotolaringni tag'inda kutib qolamiz. Liliya Qayrovlina tomoshachisin har vaqt shoqqatirib qinatirib. Bu yo'lida Liliya o'zining prinsiplarini xiyonat etmisha bir sirli fotosuratni Instagramga o'rnashtirgan. Biz Liliyaning o'zi bilan ilmtaga kirdik, ham u bizga barliq sirlarini to'kmish yashmisiladi. Bu shitik dunyoda bor, ham u mening yangi obrazimning bir ulushi. Sizga sir etibgina aytam. Yangi jirimni balki eshitganingiz bordir, Ey Molay deb atala. Shulay uning ikki versiyasi bor. Ikkinchi versiyasi tag'inda qiziqroq. Shunga ko'ra, shu jirga biz hozirlaymiz yangi obrazlar. Tataristonning ot qozongan artisti Irka tomoshachisin Shiratdagi klip bilan suyundirishga hozir. Milliard jirin ko'plarigiz yoratib ulgurdi. Ko'ngilning eng nishka qillarına qog'ilirday aligi jir boshli ko'zli bo'ldi. Klip hozir zangar ekranlarda premyerasini kutib qolamiz. Bugunga shular edi. Showbiz topshiruvi tamam. Yangiliklarni sizga men Fannur yetkazdim. Showbiz biz yulduzlar turida borisini bilamiz.